Hammaga salom, do'stlar. Bugun yana bitta video olish miyamga kelib qoldi. Nimaga deydigan bo'lsalaring, chunki men anchadan ancha video olyapman. Lekin umuman bitta layklardan boshqa hech nimaga arzimayapti. Lekin mening niyatim yozda oxirigacha milliondan o'tish. Do'stlar, shuning uchun obuna bosib yuboringlar. Men yaxshiroq video chiqarmoqchiman. Mana, gapimni eshitib, hatto qishloq ham chidamasdan chiqdi mono bilan. Tushunyapsizlarmi? Menga yana bitta obuna tugmasi shart. Do'stlar, biz yozni oxirigacha millionta bo'lishimiz kerak deganman sizlarga. Hozir aytyapman buni. Iltimos, obuna va layklaringizni ayamasdan bosib qo'yinglar. Hatto mana Zumrad ham chiqdi. Obunani o'rniga. Menga zumradlarni deb pishirib yesang kerak bo'lsa. Menga shunchaki mana golem ham hayron bo'lib turibdi bu yerda. Uf, iltimos, obunachilar, men shu bitta layk yoki o'sha bitta obunaga arzimayman. Aytinglarchi, oltin ham tushyapti mana obunani o'rniga. Tushunyapsizlarmi bu nima degani? Sizlar mening videolarimdan naq 99% dan ko'proq obuna bo'lmayapti. Menga esa obuna kerak. Kim nimani tushunganiga tupurib qo'yganim bor. Menga agar sizlar obuna bitta bosib qo'yinglardir, men o'sha kamida 100 ta bo'laylik. Ko'rasizlar, o'zgarishni zo'rini. Mana, ko'ryapsizlarmi? Hammasi meni obunani o'rniga nimadir qo'yib ketishyapti menga. Tushunyapsizlarmi? Menga obuna kerak. Obuna. Iltimos, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Meni shuncha harakatim zoya ketmaganini isbotlab qo'yinglar, iltimos. Yana agar obuna bosadigan bo'lsalar, o'rtam пацан ham kelaman deyapti. Qachonki senda 100 ta obunachi bo'lsa deb. Lekin o'sha o'rtam пацан ni ham chaqirishim uchun, iltimos, hech bo'lmasa 100 ta obunachi bo'lishi shart. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Mono ahmoqona skinni ham zerikib qaytadan topib oldim. O'zimning skinim yaxshi deyu, mayli. Shu ham bo'laveradi menga. Iltimos, obuna tugmasini bosib qo'yishingizni so'rayman oxirgi marta. Chunki menga obuna shart.